Qadarga ishonishning foydasi. Qadarga bo'lgan ishonch o'z egasini doimo harakatda bo'lishga chorlaydi. U o'z foydasini harakatdan topadi. Bu ishim samarali bo'lmasa, keyingisi samara berar deb doimo yaxshi umid bilan ish olib boradi. Chunki unga nima taqdir qilinganini ma'lum emas. Belgilari ham yo'q. Qadariga bo'lgan ishonchni hikmatlaridan yana biri, inson boshiga musibat yetganda qayg'uni yengillashtirishdir. Shuningdek, hayotida muvaffaqiyatlarga erishgan chog'ida ham o'zini yo'qotib qo'ymaydi. Balki barcha narsani Allohdan deb bilib, musibat yetganda sabr qiladi, yaxshilikka erishganda shukr qiladi. Alloh taolo Hadis surasida aytadikim, Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Likay la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Biror musibatni paydo qilmasimizdan oldin u kitobda bitilgan bo'lur. Aks holda yer yuzida va o'z shaxslaringizda sizga biror musibat yetmas. Albatta bu ish Alloh uchun osondir. Toki ketgan narsaga qayg'urib, kelgan narsadan xursand bo'lmasligingiz uchun. Shu oyatda Alloh taolo aytadiki, Insonga biror musibat yetsa, u avvaldan taqdir qilingan narsadir. Inson buning uchun qayg'u chekib o'zini qiynamasligi zarur. Chunki taqdirda bor narsa u xohlasa ham, xohlamasa ham sodir bo'lishi muqarrar. Shuningdek, unga biror yaxshilik yetsa ham, bu taqdirdagi narsa bo'lib, insonning xohishiga qaramay bo'lishi muqarrar bir narsadir. Shuning uchun Inson ortiqcha xursand bo'lib xohlamasligi zarur. Qadarga bo'lgan ishonch kishini shijoatli, qo'rqmas, saxiy va karamli qiladi. Chunki u kishi ajali va rizqi o'lchovli ekanligiga, dunyodagi barcha ishlar Allohning qo'lida ekanligiga ishonadi. Shuning uchun ham o'z xalqini, vatanini va millatini himoya qilishda o'limdan ham qo'rqmaydi. U rizq beruvchi Allohning o'zi degan e'tiqodda bo'lganligi uchun kambag'al bo'lib qolishdan cho'chimay, beva bechoralarga, muhtojlarga xayr-ehsonlar qiladi. Shunga o'xshash, qadarga bo'lgan ishonchning har bir kishi va har bir jamiyat uchun manfaatlari benihoya ko'pdir.